Assalomu alaykum, Hamdam Karvak kanalining obunachilari, hurmatli obunachilar, baliq keldi. Kimga kerak bo'lsa 14 so'm. 14 mi, 15 mi? Gashib beriladi ish qilib. Katta baliq ekan lekin kimga kerak bo'lsa ajoyib yana. Hozir bir 5 kilo olib qolaman bir. 2 kilo bor bu. 2 kilodan ziyoda boshlaydi. 1,5 ekan, shu gap ekan. Kimga kerak bo'lsa ekranda nomer yozib qo'yaman. Hammasi katta baliq. Gelişib beriladi. 3 paket kimga kerak bo'lsa. Sirasi telefon etadilar. Shuning bilan videomiz tamom qisqacha. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ekrandagi nomerga telefon uraverasizlar. Hozir Daniel Mamet Haqqinulada. Baliq o'zi nerede egasi? Tekkurulada. Tekkurulada ekan. Ekrandagi nomerga telefon urasizlar. Nechali desangizlar bor. Zo'r ekan, baliq katta ekan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.